Endilikda ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan oliy ta'lim muassasalari reytingi aniqlanadi. Reytingni aniqlash uchun ma'lumotlar 1 fevralgacha vazirlik va idoralar tomonidan taqdim etiladi. Inspeksiya har yili may-iyun oylarida professor o'qituvchilarning xorijiy til va axborot kommunikatsiya texnologiyalariga oid bilimlarini, talabalarning esa mutaxassislik fanlariga oid bilimini aniqlash uchun test sinovlari hamda nazorat ishlari va ta'lim sifatini o'rganish bo'yicha so'rovnomalar o'tkazadi. Reyting natijalari har yili keyingi o'quv yili boshlanishidan kechikmay inspeksiyaning saytida e'lon qilinadi. Bularning barchasi hukumat qarori bilan tasdiqlangan oliy ta'lim muassasalari reytingini aniqlash tartibi to'g'risidagi nizomda belgilangan.